yo'qol, qorayni ko'rmay. Shuncha gap pul bo'lgandan keyin ham kiradimmi men shu uyga? A? Qiz tug'ildi. Kar soqov shekilli. Afsus tamam. Alo. Alo, Irodaxon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim bu? Men, Shahon advokati Aziz bo'laman. Shahlo opamning advokati? Assalomu alaykum. Yaxshiman, yaxshiman, oyi. Irodaxon uyga yetib kela olasizmi? Mazasi qochib qopti. To'xta, nima deyapsan? Bu yoqqa o't. Nima bo'lyapti? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tinchmi? Assalomu alaykum, tog'a. O'rinib o'tiring. Ketdik mashinaga. Mana ko'rasiz. Ertaga ham bir bahona topib ishga kech qoladi. Yoki bo'lmasam kelmaydi. Agar besabab kelmasa, uni o'sha kuni ishdan bo'shatib yuboraman. Irodang mana shunga imzo qo'ysin-da, keyin unga umuman davoyim bo'lmaydi. Arizammi? Jon deb qaytarib olaman. Qanaqa hujjat bu? U uyini meni nomimga o'tkazadi. Shu haqida. Agar shu ishni qiladigan bo'lsangiz, siz deb opam yo'q meni. Ha, katta-katta yegin do'ston, ol. Laylo, o'ynanib ketay, ol, ol, ol. Voy bolajonlarim, ozib ketganlaringni qaranglar. Qani, katta-katta yeyinglar. Onang nimalar bilan boqdi o'zingizlarni? Yo, quruq non yeb yurdinglar, suv bilan. Bujon, oyimizga har doim atala qilib beradilar. A? Keyin akamchi pul ushlab siralilar olib keldilar. Akangmi? Ha. Kap-katta bola bo'lib qoldi Alixon o'g'lim. Hamma narsani tushunadi. Ahmoq qiz. Kim ahmoq bu jon? Bolam, senga gapirmayapman. Qani, ovqatingni ye, ol. Qani? A. Laylo, qizim, qanaqa ovqatlarni yaxshi ko'rasan? Sizlar qanaqa ovqatlarni yaxshi ko'rsanglar, har kuni sizlarga qilib beraman aytganinglar. Qanaqa ovqatni yaxshi ko'rasan? Qanaqa ovqatmi? Ha. Chuchvara. A? Chuchvara. Bo'ldi. Qilib beraman. A, Doston, senga qanaqa ovqat yoqadi? Osh. Osh? Voy. Bo'ldi. Har bitta yaxshi ko'rgan ovqatinglarni har kuni qilib beraveraman. Hop, hop, qani katta-katta olinglar. Olasan. Mana issiqqina non. Ol. Ma, non bilan yegin, ma. Aynanib ketay. Polvonim meni, polvonim. Bu jon, rosa shirin chiqibdi ovqatingiz. Rostanmi? Yana bormi? Hozir yeb tugataman. Aylanib ketay, bor, bor. Yoqimli ishtaha, yeyver, yeyver bolam, osh bo'lsin bolam. Senga ham yoqdimi? Ha, juda yoqdi. Oy, nana, oy, assalom qizim. Ye, ye, qani? Thank you.
Çarçam yapsınlarım oğlan. Rahmat. Yaşa. Bakırdın aki sizden ama gel. Aleyküm. Biz yaşa. İş geti yaptı. Yaşa. Çoklar yaşa iken mi? Çoklara cüdyem çırali çıkkanı. Hmm, yaşa. Ana, bir mola koşuyuz bu konu. Bana, bularken o yaşa rak çizmalı açısı. Ha? Acayip. Elbette. Yani çünkü okşagellerden var mı? Arslan Tursun'u hiç. Lekin doğrusu da istem yer talep kesem. Şu yurda turgen eken, ben çizgen mi yok ona? Şuna kadın. Siz çizmeken bu ses kim çizgen bunu? Şimdi bilmesem, belki tümde işledi ya kızlardan sorup görüş gerektir. Ular çiz görgendir belki. Şunarlı, onda ben bularını hanım göp gitmem. O zaman. Bir malar. Çerçeme ile. Sağ ol bulayım. Mayla. Hop, Fatime be. Şu uzaylı da tıkayım. Şu diyeyim yakışık. Ha, hop. İroda, menge kara. Uzinni qiynab nima qilasan? Bir smen ishlayver, ha? Pul kerak. Ko'p pul kerak. Nima, och qolyapsizlarmi? Yo ko'chada qoldinglarmi? Yo biror jiddiyroq muammo bormi? Aytkin menga, Iroda. Saida. O'g'limni qamab qo'yishlari mumkin. Nima? Voy toba, Alixon nima? Ha. Nimaga? Qaynopam o'g'lini jariga itarib yuborganmish. Alixon men qilmadim deyapti. O'ldirib qo'ydimi? Voy, yo'q. Lekin bechora nogiron bo'lib qoldi. Komada yotibdi. Tezroqqina o'ziga kelsa yo'q, aytib bersa nima bo'lganini. Saida, meni o'g'limni nohaq ayblashyapti. Buni sezib turibman. Pul kimga kerak, advokatgami? Advokat yollashga ham, Alixonga u bu narsa olib borib turishga ham, hamma narsaga kerak. Xullas. Bilasan-ku, ko'chaga chiqding. Pulsiz hech narsa hal bo'lmaydi. Ha, to'g'ri aytasan. Dunyoni pul boshqaradi. Qancha kerak o'zi? Ko'p. Juda ko'p. Ko'pni soni bormi? Ishonmaysan. Qaynopam arizani qaytarib olish evaziga uyni so'rayapti. Odam podam emas ekan-ku, a? Berib yuborasanmi? Voy. Uyimni bersam, bolalarim qayerda yashaydi? Shuning uchun ko'p pul topishim kerak. Dam olishga umuman vaqtim yo'q. Menga qara, menda 2 milloncha bor. Shuni xolasing berib turaman senga. 2 million hech narsa bo'lmaydi-yu. Ammo hozirgi holatimda yo'q deya olmayman. Albatta qaytaraman. Menga qara, dam olish kuni uyinga boraman. Bir yo'lini toparmiz, a? Ha, mayli. Menga qara, balkim Arslon Tursunovichdan so'rab ko'rarsan, a? Esingni yedingmi, Saida? Endigina ishga kelgan bo'lsam. Xotinidan gap eshitib, jonga tegdi. Voy, gapirma, u albatta shunaqa. Xolasi, men o'rningga so'rab ko'raman. Yo'q, unday qila ko'rma. Xafa bo'laman. Menga sadaqasi kerak emas. Nimaga, darrov sadaqa ekan? Ishlab beraverasan, keyin sekin-sekin. Yo'q, dedim-u, Saida. Yana o'z boshimchalik qilma, iltimos. Mayli, o'zing bilasan. Qo'limdan kelgani shu edi. Rahmat. Xavotir olmang. Albatta imzo qo'yadi. Shuncha pulni qayerdan olardi? Baribir ikkinchi variantni o'ylab qo'yishimiz kerak. Mana shu uyni olishim shart. Shahloxon, o'g'lingiz o'ziga kelmadimi? Yo'q. Komada yotibdi. Avvalambor yaxshi bo'lib ketsin, lekin o'ziga kelib bu ishni alohida qilmadi desa-chi? Unda ish chatoq,
o'sha qilgan. Aniq o'sha qilgan. Butun mahalla guvoh. Shahloxon, bir narsani tushuning. Ular voqea sodir bo'lganda tepasida bo'lishmagan. Odamlar voqea sodir bo'lgandan keyin kelishgan. Shuning uchun ham ular guvoh bo'lisha olmaydi. Shu o'g'lim o'ziga kelmay tursin deb ish qilib. Shahloxon? Eh, uka, hali juda yosh ekansan. Shu kerakmidi senga? To'g'risini aytgin-da. Men hammasini aytdim. Yana nima deyishim kerak? O'zingni bos, baqirma. Senga chindan yordam bermoqchiman. Agar haq bo'lsang, albatta. Eslab ko'r. O'sha kuni balkim kimdir ko'rgandir. Kim bilandir gaplashgandirsan. Guvohing bo'lish kerak-ku axir. Hech kim ko'rmadi. Kechiroq aytdi-da. Mana shunisi yomon-da uka. To'xtang. Ko'ruvdi. Men bitta bola bilan gaplashuvdim. Kim bilan? Kim edi? Kichkina bolacha. Men undan Xurshid so'ragan edim. U Xurshid yigitlar bilan jarayga ketadi degan edi. Nechinchi uyda? Ko'rinishi qanaqa edi u bolani? Adashmasam, ko'chani boshdan 4-chi uy. Qorachadan kelgan bola. Taxminan 10-15 yoshlar atrofida. Ismini bilmaysan-a? Yo. Yaxshi. Agar tasdiqlasa, seni vaqting. Ammo kafil bo'la olmayman. Nega? Yosh bolaning gapini inobatga olish muammoli bo'ladi. Lekin harakat qilib ko'raman. Rahmat. Sog' bo'lgan. Muqaddas, xonaga kiring. Xo'p, hozir. Labbi? Irodaxonni chaqirdingizmi? Shu yerda, kirsinlarmi? Ha, chaqiring, kirsin. Xo'p. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Keling. Marhamat. Menimcha, ikkita smena sizga og'irlik qilyapti. Ko'zlaringiz ham shishib ketibdi. Yo'q, hammasi joyida. Charchamadim. Yaxshi. Mayli. Qiynalsangiz, albatta ayting. Hammasi joyida. Bilasmi, Irodaxon. Har kuni tungi smenada ishchilar qolib ishlaydi. Lekin bunaqasi bo'lmagan hali. Biror ayib ish qildimmi? Pollarni yuvdim. Hamma ishni qildim shekilli. Mana bu chizmalarni aytayapman. Mabodo bularni siz chizmadingizmi? Ming bor uzr. Berilib ketibman. Stolning ustida qolib ketibdi. A shunaqa qobiliyatingiz bor ekan. Aytmaysizmi shuni? Bizga fantaziyasi zo'r shunaqa dizayner kerak. Biz sizga o'xshagan kadrlarga muhtojmiz. Men shunchaki chizgandim. Bu hali chindildan emas deng. Shunga chaqirdingizmi? Ishim qolib ketayotgandi. Sizga bir taklif bor. Sizni dizaynerlik lavozimiga ishga taklif qilmoqchiman. Oyligim 4 barobar ko'proq, nima deysiz? Ish kuni ham yakunlanib qoldi. Ertadan shu lavozimda ishlaysiz. Bo'ladimi? Yaxshilab o'ylab ko'ring. Bu lavozimda ishlayman degan kadrlar talaygina.
Nima deysiz? Ha, albatta. Lekin sizga aynan nima kerakligini bilmayman. Ishonchingizni oqlay olmayman. Oqlaysiz. Bunga men bo'ldim. Rahmat sizga. Ammo Nima ammo? Ishlar olishingizga ko'zingiz yetmayaptimi? Eplashga harakat qilaman albatta. Lekin Munira opam nima derkanlar? Ha. Munira bilan ishingiz bo'lmasin. U meni xotinim bo'lgani bilan hamma xodimlar qatori xodim. Tushuntira oldimmi? Ha. Endi boravering. Rahmat. Bu oyga hisobot tayyormi? Ha, hozir oxirgi buyruqni sistemaga kiritsam bo'ldi. Ana undan keyin tayyor bo'ladi. Munira opa, assalomu alaykum. Yaxshi bo'lsiz. Va alaykum assalom. Zarifa opa, oyligim bugun chiqadim. Ha, oylik olish uchun tayinli ish qildingizmi, Saida? Sizni ko'zingizga ko'rinmagandirdi, ammo oylik olishim shart. Qilgan ishimga yarasha. Zarifa opa, sabr qilib tursangiz. O'nta qo'lim yo'q-ku. Yangi buyruqni kiritib oling. Qanaqa buyruq? Ha, hozirgina keldi. Arslan Tursunovich Irodani yangi dizaynerlik lavozimiga tayinlash uchun buyruq. Nima? Mana shuni sistemaga kiritayapman. Ertadan boshlab yangi lavozimda ishlaydi. Oyligi ham 4 barobarga oshadi. Tushunmadim. Iroda dizayner 4 barobarga? Kiritib bo'ldingizmi? Ha, tezlashtirib qilib bersin debdilar. Kim buyruqni imzoladi? Arslon akami? Men masku har qoldi. Bu qanaqasi bo'ldi? Hozir shoshmay turinglar. Eshitaman. Alo, Arslon aka, bu nimasi? Qanaqadir ham buyruq chiqaribsizmi? Keyinroq gaplashamiz. Hozir vaqtim yo'q. Iloji bo'lsa oldimga ham kirmay tur. Muhim qo'ng'iroqlarni kutyapman. Ishdan chalg'iman, ishingni qil. Alo. Alo Arslon aka. Yaramas. Shunaqa lavozim berish shartmidi shu qishloqqa? A? Tushunmadim. Nimaga unaqa deysan? Qo'lidan kelar ekan, yaxshi-ku. Bizga bunaqa xodimlar kerak axir. Qo'llaridan yana nima kelar ekan, a? Yana qanaqa qobiliyatini ko'rsatar ekan sizga? Xo'sh? Esingni yebsan sen. Boshlamagin. Senga janjal bo'lsa bo'ldi. A? Sezyapman. Anchadan beri sizga yoqmay qolganimmi? Ko'zingizam o'ynoq bo'lib qolgan. Mana bu qishloq esa. Nima? Senchi? Nima? Nima men? Nima demoqchisiz? Gapiring. Tushunarli. Yana dorilaringni ichmabsan. Meni jinnaga chiqaravermang. Men jinn emasman. Men sog'man. Men sog'man. Mana Birinchi alomatlari. Nima? Qanaqa alomat haqida gapiryapsiz? Faqat jinni
Men sog'man deydi. Bilaman niyatingizni. Sizni ham, Irodani ham niyatini bilaman. Ikkalovingizlar niyatingizlar bir. Bora, sen bilan kim ishi bor, ahmoq? Seni iching qoraligidan hech kimni ko'ra olmaysan. Odam ajratishdan boshqaga yaramaysan. Biron kun tuhmatsiz, g'arazsiz, janjalsiz yasha olasanmi? G'azabing aftingga urib ketgan. Oynaga qara tentak. Men tentakmanmi? Ha, sen tentaksan. Men jin emasman. Men jin emasman. Baqirma. Men jin emasman. Men jin emasman. Bore. Men jin emasman. Bo'ldi bolam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Meni esladingizmi? Men Rufiyaman. Ha, esladim. Alixon bilan bo'lgan ishdan xabarim bor. Sizga yordam bermoqchi edim. Uyga kirsak bo'ladimi? Kela qol. O'tir. Xo'sh. Rufiyami deysming? Ha. Men Alixonni do'stiman. Uni hozir Milisada ushlab turishganini ham bilaman. Qayerdan bilasan? Qishloqda hech narsani hech kimdan bekitib bo'lmaydi. Ha. To'g'ri. Biror nimadan xabaring bormi yoki guvohmisan? Men mahalladan hamma narsani surishtirib sizga aytib beraman. Kimdir ko'rgan bo'lish kerak-ku axir. Lekin Alixon bu ishni qilmagani aniq. Nimaga unaqa deb o'ylaysan? O'sha kuni Alixon kelib, ukalarini tashlab ketdi. Bu vaqt ichida bu ishni qilish qiyin. Keyin men Alixonni kimgadir ozor berishiga ishonmayman. Siqilib tomon bo'ldim. Boshim qotdi. Aslida sizga bu gaplarni aytish uchun emas. Sizga yordam bergani kelgandim. Mana bularni oling, iltimos. Hozir sizga moddiy yordam kerak. Nima bu? Bularni sotsangiz, yaxshigina pul bo'ladi. Qayerdan olding shuncha tillani? Buvim bergandilar. Onamning tillalari menga meros bo'lib qolgan. Oling. Rufiya, senga katta rahmat. Lekin men bularni ololmayman. Xavotirman. Alixonni chiqish uchun yetarli pul topdim. Mayli, men bora qolay. Thank you.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Kinoya. Va alaykum assalom. Qarshi bo'lmasangiz, sizdan tez-tez kelib xabar olib tursam maylimi? Mayli, kelaver. Eshigimiz ochiq. Xo'p, rahmat. Yaxshi yetib ol. Yaxshimisiz, Mirshoh? Kinoya, bezovta qilmadimmi? Yo'q. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Alixon haqida gaplashsam degandim. Mayli, uyga kirib gaplashsak. Mayli. Kiring. Xo'sh, nima gapingiz bor edi? Ertaga Alixonni ko'rgani bormoqchi edim. Biratola advokatni ham oldiga o'taman. Men ham boraman. Bechora bolam nima yedi, nima ichdi? Kinoya. Siz borganingiz bilan baribir hech narsa hal bo'lmaydi. Siz bundan ko'ra ishingizga boring. Pul topish harakatida bo'linglar. Ancha pul ketishi aniq. To'g'ri. Juda ko'p pul ketadi. Pulni topishga harakat qilaman. O'g'limni chiqarib olmasam bo'lmaydi. Ha, aytgancha. Hozirgi qiz kim edi? Ha, ismi Rufiya. Alixonning do'sti ekan. U menga onasidan qolgan yodgorliklarni, tillalarni olib kelibdi. Shularni sotib Alixonni chiqarib oling deydi. Xo'p. Siz nima qildingiz? Oldingizmi? Olmadim. Qanaq qilib olib sotib yuboraman uni? Shunchalik olib kelganiga e'tibor uchun rahmat. Kinoya. Hozir har qanday yordamdan yuz o'girish kerak emas. Yo'q. Men bunday qila olmayman. Bu noinsoflik axir. Mayli. Juda charchabsiz. Siz bir pas yotib uxlab oling. Men yegulik olib kelaman. Ertalab nonushta yeb olasiz. Yo'q. Ovora bo'lmay. Kerak emas. Hech ham ovorasi yo'q, Kinoya. Siz kirib bemalol yotavering. Darvozaga tosh tirab ketaveraman. Men sizni kuzatib qo'yaman. Ovora bo'lmay. Men o'zim ketaveraman. Uydamisan? Ha, uydaman, kelasmi? Ha, hozir boraman. Kutaman jonim. Mayli. Assalomu alaykum dada, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Choy ichasizmi? Rahmat qizim. Qornim ham to'q, choy ham ichmayman. Hozir Oyisha ham choy ichasmi deb so'radi. Amallab tushuntirdim. Rahmat. Ha.
Dada, o'g'lingizga nima bo'ldi? Nima bo'pti qizim? Hayronmanda. Begonani farzandini o'z farzandidek yaxshi ko'ra olmasa, nima qiladi asrab olib? Boshida kersoqligini bilgan bo'lsa. Men ham Yusufga gapirib charchadim qizim. Shu qizni turtgani turtgan. Har safar ularni bemehrligini ko'rsam, yuragim siqiladi. Lekin siz xavotir olmang. Men Oyshani o'z qizim deb parvarish qilaman. Xudo xohlasa sochlari ham keladi. Turmushga ham beramiz. Maraka toping qizim. Oilamizda hech bo'lmasa birgina dili pok inson bor. Tarbiya bergan otangizga, onangizga rahmat qizim. Dadajon, sizdek yaxshi inson bo'lmasa kerak. Boringizga shukr. Meni urib bo'ldirgan odam savobga qoladi qizim. Mayli. Men yotib uxlayman qizim. Yaxshi dam oling dadajon. Rahmat. Biror narsa kerak bo'lsa ayting, xo'pmi? Rahmat. Xo'p qizim. Bo'pti. Rahmat. Xo'sh, nima chizding? Assalomu alaykum. Nima qilyapsan yo'liq zayolni uyda? Aka, iltimos, sekinroq gapiring. Uyg'otib yuboramiz. Ha, kin emasgina, uxlab olsin. Ishdan charchab kelgan ekan. Men esa ovqat tashib ketgan ekandim. Nima? O'zi ovqat qila olmasmikin? Aka, iltimos. Siz meni noto'g'ri tushunmang. Hozir urush janjali mavrud emas. Undan ko'ra yuring, keyinroq gaplashib olaylik. Ozroq uxlab olsin. Xo'sh. Aka, mendan jahlingiz chiqmasin. Undan ko'ra muammoni birgalikda hal qilishimiz kerak. Muammoni hal qilish kerak. Lekin aytib qo'y. Tunda bu yerga kelishing, baribir noto'g'ri. Aka, jiyanlarimga qayg'uryapman. Hech bo'lmasa shunaqa paytda yonda turishim kerak-ku. Katta bo'lsa, meni ham tashab qo'yishmas. To'g'ri. Qo'limdan hech narsa kelmayapti. Lekin hech bo'lmaganda shularni yonda bo'lib turay deyapman-da. Meni ham qo'limdan hech narsa kelmayapti-da. Nima qilsam ekan, ha? Shahla payini qo'ygan shartini qara. Shunchalik ham noinsof odam bo'ladimi, ha? Men ham hayronman, aka. Opam shartiga nima deb javob beramiz? Biror narsa o'yladingizmi? Opanga mol-u dunyo, pul kerak bo'lsa, men yerimni beraman. Xohlasa sotib pulini beraman. Yeringiz? Mashinam bo'lganda sotardim. Yo'q-da. Uyimni sotay desam, oilam, bola-chaqam ko'chada qoladi. Aka bo'lib yordam bera olmasam, ha?
Siqilmay aka. Bir yo'lini toparmiz. Je bo'lmasa opamga yaxshi gap bilan tushuntirishga harakat qilib ko'raman. Bunaqalarga bas kela olmaysan. Xudo rahmatli akam tirik bo'lganlarida. Shukrlayam balkim boshimizga tushmasdi. Akang Hikmatjon ajoyib inson edi. Oq ko'ngil, bag'ri keng, mehribon odam edi. Singlimga juda mos edi. Bechora singlim juda yosh beva qoldi. Endi hayoti nima bo'ladi? Bolalarni oyoqqa qo'yish kerak. Kechasi bilan shuni o'ylab chiqaman. Aka, kenayim ham tengi chiqib qolar. Yo'q. Ajrashingni qo'y. Qachongacha shunaqa yuramiz? Chiqonada ham meni yerga urib tashlaydi, indamaysiz. Bolajonim, o'zingga kelib qolding. Xudoga shukr. O'zingni yaxshi his qilyapsanmi? Kechasi bilan qayerlardadir sang'ib yurib, yana yaxshi muomala talab qilyapsizmi? Kim bilani deysiz? Esing joyidami seni? Nima deb aljirayapsan? Yer odamida o'sha? Qodira. Yerning hujjatlari qayerda? Tez topib ber. Bo'l. Polizdagi soat chiroyli ekanmi? Rahmat. Arslon aka, sen bu yerda nima qilyapsan? Uni ko'z ostingizga olib qo'ygansiz-a?